Ijtimoiy tarmoqlarning o'zbek sahifalarida tarqatilgan xabar O'zbekiston Prezidenti, Bosh prokuraturasi, Ichki ishlar vazirligi, Andijon viloyat prokuraturasi va Ichki ishlar boshqarmasiga murojaat sifatida chop qilingan. Unda o'z ismini oshkor qilmagan shaxs Andijon viloyati Xo'jaobod tumani Ichki ishlar boshqarmasida dahshatli tarzda do'pposlangani va osib qo'yilganini da'vo qiladi. Da'vogarning yozishicha, mahalliy militsiya xodimi Ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi militsiya tayanch punkti profilaktika inspektori Nomon Ortiqov o'z turmush o'rtog'i nomidan 200 dollarlik qarzini berish vaji bilan da'vogarni Xo'jaobod tuman Ichki ishlar boshqarmasiga chaqirgan va so'ngra bir necha hamkasblari bilan uni qiynagan. Bir nechta ichki ishlar idoralari xodimlari dubinka qo'l va oyoqlari bilan bosh, oyoq va tana qismlarimga urib, tan jarohatlari yetkazishib, ustimda bo'lgan shortikimni yechib, orqa peshovimga dubinka tiqishga harakat qilishdilar va shu kabi jismoniy xo'rlash va zo'rlash bilan bir kecha tuman ichki ishlar idorasi hovlisidagi turnikka qo'limni orqa tomondan qilib kishanlashib, urib do'pposlashni davom ettirib, shu holatda bir kecha qonunga xilof ravishda saqlab keldilar, deyiladi murojaatnomada. Muallifning yozishicha, hodisa o'tgan yili 3-iyun kuni yuz bergan. Ertasiga u ozod qilingan va ikki notanish kishi uni yetaklab olib chiqqanida, boshqarma tashqarisida turgan notanish ayol unga "Nimaga meni haqorat qilyapsan?" deya qichqira boshlagan va u yana qayta ichki ishlar bo'limiga olib kirilib, ayol arizasi asosida hibsga olingan. Shu kunning o'zida Xo'jaobod tuman ma'muriy sudi unga bezorilik aybi bilan jarima belgilagan. Da'vogarning yozishicha, guvohlar va ayol soxta ekani borasidagi bayonotlarini sudya hisobga olmagan. Da'vogarning shuningdek bildirishicha, prokuraturaga murojaat qilish ortidan tibbiy ko'rikdan o'tkazilgan va Nomon Ortiqovga nisbatan Jinoyat kodeksining 206-moddasi, hokimiyat yoki mansab vakolati doirasidan chetga chiqish aybi bilan ish ochilgan. Da'vogarga nisbatan qo'llanilgan qiynoqlar ayblovnomada bor yo yo'qligi haqida ma'lumot yo'q. BBC ayni ish borasida ma'lumot olish uchun O'zbekiston Bosh prokuraturasi va Ichki ishlar vazirligi matbuot kotiblariga bog'landi. Ichki ishlar vazirligi matbuot kotibi Shohruh G'iyosov tergov bo'layotgan jarayonda ma'lumot berilmaydi deya javob berdi va viloyat boshqarmasi matbuot kotibiga bog'lanishni tavsiya qildi. Ammo bizning bir necha bor qilgan harakatlarimiz javobsiz qoldi. Biz so'ngra Xo'jaobod tumani ichki ishlar bo'limiga bog'langanimizda u yerning xodimi bu borada ma'lumot yo'qligi, bu ish umuman bo'lmaganini aytdi. So'ng viloyat matbuot kotibiga bog'lanishimiz kerakligini bildirdi. Bu xodim tuman boshqarmasida Nomon Ortiqov ismli shaxs bor yo yo'qligini tasdiqlashdan bosh tortdi. Ayni damda qiynoqqa tutilgan da'vogarning yozishicha, jinoyat ishi Jinoyat protsessual kodeksining 364-moddasi, ya'ni dastlabki tergovni to'xtatish asoslari va tartibi asosida to'xtatilgan va jinoyatchilar jazosiz qolmoqda. Mazkur ish oxirgi kunlarda O'zbekiston Ichki ishlar vazirligi xodimlariga qarshi yangrayotgan zo'ravonlik ayblovlari manzarasida yuzaga chiqmoqda. 23 yanvar kuni Qashqadaryo viloyatining Chiroqchi tumanida 32 yoshli Yusuf Abdurahmonov ichki ishlar xodimlari tomonidan bir necha soat to'xtovsiz do'pposlangani ortidan halok bo'lganini Ichki ishlar vazirligi tan oldi. Ikki xodim hibsga olingan va tergov ochilgan. Haqiqatan 2020-23 yanvar kuni Chiroqchi tumanining Langar qishlog'ida yashovchi fuqaro Abdurahmon Yusufning vafot etganligi hodisasi yuzasidan 23 yanvar 2020 yilda Chiroqchi tumani prokuraturasi tomonidan prokuror tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 206-moddasi birinchi qismida jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Jinoyat ishi qo'zg'atilgandan so'ng ikki nafar ichki ishlar xodimiga nisbatan ayblanuvchi tariqasida ishtirok etishga jalb qilinib, ularga nisbatan qamoqqa olish ehtiyot chorasi qo'llanildi. Hozirgi kunda o'sha tergov harakatlari davom etmoqda. Ichki ishlar xodimlarining harakatlariga nisbatan o'sha xizmat tekshiruvlari tayinlangan. Murdani marhumni o'limi sababi kelib chiqishi sudda ekspertiza tayinlangan. Buni
tergov davomida hammasi qonuniy qaror qabul qilinishi ta'minlanadi. Daryo muxbiri Chiroqchiga safar qilganida marhum Abdurahmonov bilan birga ota bola Qurbon Ostonoyev hamda Bahrom Avliyoqulovlar ham kaltaklangani va kasalxonada davolanayotganini aniqlagan. Abdurahmonov kaltaklanayotgan payt ular ham o'sha yerda bo'lganlar va ular ham ichki ishlar xodimlari tomonidan ayovsiz kaltaklanganlar. Nurbek ismli xodimdan so'ng yonimga Anvar degani keldi, deydi Qurbon Ostonoyev. U ham haqorat qildi, urdi. Javoblarim ma'qul kelmadimi, protivagaz kiydirib, qiynoqqa sola boshladi. Xuddi yosh boladek chakkamga tarsaki tushirardi. O'sha kuni xona burchagida qo'limni ko'tartirib, turg'izib ham qo'yishdi. O'zlari esa uxladi. 22 yanvar kuni tong payti Anvar ismli xodim yana so'roq qilishni boshladi. Urdi, tepdi. Hatto pichoq ham tirashdi. Pichoq sopi bilan boshimga uravergach, pichoq sopi sindi. Ammo ularning qiynog'i tugamadi, deydi Qurbon Ostonoyev. Qarshi shahrida 30 yanvar kuni o'tkazilgan brifingda so'zga chiqqan O'zbekiston Ichki ishlar vazirligi matbuot kotibi Shohruh Yosov ichki ishlar binosida odam o'limi holati yangilik emasligini aytdi. Bunday holatlar afsuski ilgari ham bo'lgan, dedi u. G'iyosovning qo'shimcha qilishicha 2019 yil davomida mamlakat miqyosida 7037 nafar ichki ishlar xodimiga jazo choralari qo'llanilgan. Ammo ularning qanchasi aynan qotillik yoki o'limga yetaklagan qiynoqlar aybi bilan jazolangani borasida ma'lumot berilmadi. Ichki ishlar xodimlarining zo'ravonligi borasidagi ma'lumot O'zbekistonda yopiqligicha qolmoqda. Aksar hollarda, xususan BBC ning so'rovlariga tergov sirri vaji bilan ma'lumot berilmaydi. Shunday ekan, militsiya idoralaridan qancha begunoh odamlar jasadi olib chiqilayotgani noma'lum qolyapti.